2024-yil 18-sentyabr Surxondaryo viloyatidan tashrif buyurgan bemorimiz Baxtiyorov Abdurahmon hamda ularning buvlari. Assalomu alaykum opa, xush kelibsiz. Opa, klinikamizga bugun dastlab birinchi tashrifingiz, birinchi kelishingizlar. Nimalardan shikoyat qilib keldingiz opa? Nabirangizni holati, ahvoli, sog'lig'idagi umumiy holat qanaqangi? Nimalardan shikoyat qilyapsiz? Ko'zi pastga tortgan, keyin bosh qismi kattalashgan. Bosh qismi kattalashgan, ko'zi pastga tortgan. Harakatlarichi? Harakatlari zo'r, lekin yig'laqi ham emas bola. Faqat shu ko'zi pastga tortib, tug'ilgandan beri lechenya qilib keldik. Hozir necha yosh? 5 oylik. 5 oylik. Demak, yoshi ketgan yo'q. E'tibori yaxshi, chaqirganda qaraydi, ovozini ismini biladi. Abdurahmon. Allaytadi. O'ziga o'zi allaytadi. Demak, bularda gidrosefaliya ko'rsatib o'tamiz tomografiyalarini. Ko'rib turganimizdek, bosh miyasini holati asimetrik gidrosefaliya. Tomografiya xulosalarini ham albatta ko'rsatib o'tamiz. Videoni to'xtatgan holda batafsil o'qib tanishib chiqishingiz mumkin. Raqamlar bilan, aniq ma'lumotlar bilan qanday holatda ekani batafsil yoritilgan. Biz esa buvlari bilan suhbatni davom ettiramiz. Opa, buyurak kelguncha yana boshqa joylarda ham davolatib ko'rganmisiz? Ha, Toshkentda nevropatologlarga davolatib ko'rganmiz. Qachondan boshladingiz davolatishni? Tug'ilganidan 1 oyligidan. 1 oyligidan boshladi davolatishni boshladingiz. Hozir 5 oylik. Ha. 4 oydan beri demak davolatasiz. Ha. Qanaqa natijalar bo'ldi bu yerda? Bir kamayib, yana ko'paydi-da. Holat og'irlik og'irlashdimi? Ha, boshi kattalashdi. Ha, boshi kattalashib qoldi. Qanchaga kattalashyapti? Haftasigami, oyigami? Haftasiga 1 sm. Haftasiga 1 sm'dan kattalashyapti hozir. Tushunarli. Operatsiya qildirmaganmisiz? Yo'q, operatsiya deyishdi, lekin biz bu yoqqa olib keldik. Nimaga operatsiya qildirmadingiz? Bu yerda davolatamiz debdi. Operatsiya qilamiz deyishdi lekin. Ha, neyroxirurgga yuboruvdi, operatsiya deyishdi. Operatsiya qildirmadik. Bu yerda doktor ham operatsiya qilish qilmaslik haqida indamadimi? Yo'q. Jalilov? Yo'q. Hozir doktor do'zlar ham aytib o'tdi, sizlarga bunaqa holatda gidrosefaliya ba'zi og'ir turlarida oilalarda kelishmovchiliklar bo'ladi, boshqa bo'ladi. Mana bular hozir oilaviy kelib, akamiz, opamiz farzandlarini davolatishyapti. Bunaqa holatda albatta farzand yaxshi davolanib, yaxshi natijali davolanadi, sog'ayib ketadi, xudo xohlasa. Endi albatta biz ham xudo emasmiz, qo'limizdan kelgan qilamiz. Sababi sababchi bo'lib albatta, hammasi xudodan. Lekin yaxshi natija bilan davolab beryapmiz. Shu paytgacha davolanyapti. Doktor garantiya bermadimi? Yo'q, garantiya bermadi. Garantiya bermadi. Operatsiya qildirmaysan demadi? Yo'q, demadi. Demak, operatsiyasiz davolaymiz, lekin davolanyapti. Yaxshi natija bo'lyapti shu paytgacha. Bundan buyog'iga ham xudo xohlasa yaxshi natijalar bilan davolab kelamiz. Sizlarga sog'liq tilaymiz. Kelgusi davolanishlarda yanada yaxshi natijalar tilab qolamiz. Hozir eslatib o'tishim kerakki, dastlabki bir oyda natijani o'zgarish sezmasligingiz mumkin. Dastlabki bir oyda. Chunki bizni dastlabki bir oydagi davolash rejamiz, davolash qolipimiz asosan qon aylanish, hazm qilish tizimlarini to'g'ri yo'lga qo'yib olishga qaratiladi. Shu tomonlama farzandingizni qon aylanish, hazm qilish, ovqatni so'rilish tizimlari yaxshi yo'lga qo'yilsa, keyin biz berayotgan dorilar yaxshi kerakli joylarga to'g'ri yetib boradi. Bu birinchi navbatda, ikkinchi navbatda esa shu boshiga gidrosefaliyasiga beradigan lechenalarimiz ham dorilarimiz juda kam miqdorda, 4dan 1, 8dan 1 miqdorda beriladi. Shu 23 kun, 1 oy davomida dorilar dozasi o'zgartirilib, sekin keyin natija beradigan, o'zgarish bo'ladigan holatga chiqib boriladi 1 oydan keyin. Shu 1 oy davomida, lekin shunga qaramasdan dastlabki 10 kunda ham yaxshi natija ko'rganlar juda ham ko'p. Deyarli hamma bemorlarimizda bunaqa yaxshi natija sezilyapti. Lekin aytib o'tishimiz kerakki, 1 oy davomida bizni asosiy davolashimiz bu bosh miyasidagi gidrosefaliya bilan kurashmaymiz. Dorilarni kam dozada berib va qolgan tomonlama davolab boramiz.
Shuni ham eslatib o'tishimiz kerak. Ko'pchilik keladi, endi o'zingiz guvoh bo'lganingizda bizda narxlar biroz qimmatroq. Shuncha pul to'layapman dedida, yangi miya qo'yib bermaysanmi deganda gaplar qilishadi-da. Endi 10 kun davolanadi, 10 kunga falon pul to'ladim men. Bolamda qanaqa o'zgarish bo'lmadi-yu deb hali norozi bo'lib qolishadi. Shuning uchun eslatib o'tishimiz kerakki, bizda doktor o'zi ham aytadi, ko'pincha hamma bemorlarga aytib o'tadi, 2-3 kelishinglarda natija ko'rasizlar. O'zgarishlar sezasizlar dedi. Lekin shunga qaramasdan, birinchi kelishda ham o'zgarishdi, natijani ko'rganlar juda ham ko'p. Rahmat, sog' bo'linglar. Sizlarga yaxshi natijalar tilab qolamiz, yaxshi o'zgarishlar tilab qolamiz. Bizni ko'rib, kuzatib borayotganlar ham ushbu bemorimiz haqiga duo qilib, izohlarda o'z fikringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Albatta, barchani sog'-salomat bo'lsin deymiz. Hech kim kasal bo'lmasin. Agarda kimningdir yaqinlaridan, tanishlaridan shu kabi kasalliklar bilan og'riyotganlar bo'lsa, bizni klinikamizga doktor Jalilovga murojaat qilishingiz mumkin va shu yerdan shifo topib ketishingizga biz ham tilakdoshmiz. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat.